Alaykum, salom alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ulug' bo'laman men. Bugungi videoni boshladim. Bugungi videoda bu yomg'ir yog'averishidan hozir qachon to'xtar ekan? Rosa 1 soat bo'ldi, hali ham yomg'ir yog'yapti do'stlar. Hop, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani bo'lsam boshladik. Do'stlar, lava bilan tomi ketib qolganmi, nima bo'la? Voy, aynim, voy, chaqmoq chaqqanda sinib ketibdi. Yo'q. Meni tomim ketmagan, просто uyqum ochildi endi. 1,5 soatdan beri Okay, let's go. To'xtang, sizga bitta yomg'ir yog'yapti. Bu ketishda suvga to'lamiz. Yomg'ir. Mayli, yomg'ir tinishini kutamizmi? Давай uxlang. Bo'pti. Hop do'stlar, bir yangiliklarga kirib ko'raylikchi. Ob-havo degandek. Hop. Barchaga salom. Sizlar bilan Jitel.com. Do'stlar, bu yomg'ir yog'ishi juda ham uzoq vaqt yomg'ir yog'yapti. Bu ketishda sunami bo'lib ketishi mumkin, do'stlar. Ehtiyot bo'linglar. Agar ob-havoga qarasak, bu sunami yana 3 soatdan beri yonar ekan. 3 soatgacha esa bu sunami, ya'ni suv juda ham ko'tarilib ketar ekan, do'stlar. Endi nima qilamiz? Albatta bunker quringlar. Agar bunkeringiz ish bermasa, o'ldingiz. Voy do'stlar, nima deyapti bu? Do'stlar, jitel.com aldamaydi. Ulug' bola, men kirdim. Qaytdim men. Voy, Men aylangani ketgandim, qaytdim tog'dan. Ey, lava bola. Ha. Tsunami kelyapti. Bunker qur tezroq. Ahmoq. Meni aldadingiz. Ahmoq. Bo'ldi, bo'ldi. Jitel.comdan ko'rdim. Jitel emas, ulug'bola.com. Ha, bo'ldi, bo'ldi, uzr. Bu xabar beruvchi mana o'lgur katta televizoringda ko'rmadingmi? Yo'q, men PlayStation. Noutbukingni olib qo'ydingmi, iflos? Ya noutbukim qani meni? O'g'rilar. Qani meni? Men bu yomg'irda tsunami bo'lib Ketdi emasmi? Meni noutbukim qani? O'g'ri jitellar. Короче, lava bola. Hozir bu yomg'ir 3 soat yog'arkan, 3 soatgacha esa o'ldirib yuboraman seni, asabim buzilyapti. Bu 3 soat yog'sa biz tsunami bo'lib ketadi, tezroq bunkerlarni qurish kerak. Pastga tushdim men. Hali. Ahmoq! Dunyo ko'rmaysiz. O'ldirib yuboraman, ishon. Mana shu yerda tsunami bosmaydimikin? Asabim buzadi bu. Ey, biz Ha. короче, maki. Ha. Biz bunday qilishimiz kerak. Omborxonada bor narsalarni olib kel. Bor. Ikkita. Ya'ni menga ham yetadigan qil. Do'stlar, bu ahmoq bilan uzoqqa boraman shekilli. Ben O do'stlar, men adminlarga telefon qilib bor oyligimni kreativga ketkizdim. Yo'q, mana uni tentakka ham kreativ. Da. Bunker qur bu yerga deganim yo'q-ku. o'ziz qazyapsiz. Men просто так bilmasdan qazib qo'ydim. Mayroqqa yomg'ir to'xtabdimi? Hozir telefonimdan ko'rachi, jitel.com. Salom do'stlar. Bir soat avval sizlarga nima degan edim? Bir soat avval yomg'ir to'xtamaydi, 3 soatda to'xtaydi degan edim. Lekin yomg'ir kech payt yog'ar ekan. Kech paytgacha vaqtingiz bor. Kech paytgacha Ulguring. Xayr. O't, ahmoq, bu yerda nima qilyapsan? Meni urab tashlaganingda o'ylayman. Yo'q, mana shu yerga qurmoqchi edim. Keyin mana eshitdingmi seni? Yo'q. Men просто так Kech payt yog'ar ekan. PlayStation o'ynayapman. Keyin men yerda qaziylik endi. Albatta pauzada, chunki obunachilar zerikib qoladi-da. Do'stlar, eshikda albatta temir eshik qilamiz. Voy. Va maytlarini obsidian qilamiz. Nimaga obsidian tanladim? Chunki obsidian Suv o'tkazmaydi. Chunki u suv va lavani aralashmasdan qilinadi. Menimcha ko'pchilik tushungan degan umiddaman. O, lava bola, nimalar qilyapsan bu yerda? Bu yoqqa. O, yomg'ir ham yog'adi, tezroq ur. O, yomg'ir boshlandi. Hozir Qarab qaraylikchi. kelchi. Men qarab kelaman, olov bola. Yo, bu eshigingiz qanaqa ochiladi? Kalit bering. Qayta kalit topaman endi. Ma. Bo'ldi. Och. O kalitingiz. Hoppa. A, sig'mayapman-ku. A, yomg'ir boshlanibdi. Qani, qani, qani. Qochi, qochi. Yo, do'stlar, do'stlar, давай tezroq qurishimiz kerak, o'lamiz. Bir soatga berilgan kreativ ham. Devor Oradan 30 daqiqa o'tdi. Do'stlar, mana bir soat ham tugadi. Hozir sunami bo'layotgandir, to'g'rimi, lava bola? Hayır, Uxlayapti ekan. Mayli, uni bezovta qilmaylik. Yana uxlaydi. Ye, yo, bo'ldi. O, do'stlar, lava bola. Nima deb o'ylaysan? Sumat. Yer qimirlayapti. Ey, nimalar bo'lyapti? Aa, qo'shiq. Ay. Ay, kala. Ay, nimalar bo'lyapti? Aa. Final.